assalomu alaykum amerika ovozining Washingtondagi studiyasidan bugun siz bilan men odil ro'zaliyev aqsh prezidenti barak obama yakshanba kuni orlando shahridagi otishmani amerika tarixidagi eng qonli voqea deb atadi qurollangan bir odam kechasi besoqolbozlarning tungi klubiga kirib o't ochdi 50 kishi o'lgan 53 nafari jarohat olgan obama klubga hujumni amerika va uning qadriyatlariga hujumga tenglashtirdi This was an act of terror. bu terror va adovat xuruji bo'ldi amerikaliklar azada g'azabda va xalqni himoya qilish uchun qat'iyatga to'la dedi obama prezident nazarida amerikada qurol sotib olish oson bo'lgani uchun ham bu jinoyatni sodir etish mumkin bo'ldi. The... Bundan keyin nima qilish kerakligini hal etishimiz lozim hech narsa qilmaslik ham bir qaror dedi u orlandodagi qotilning asl afg'onistonlik amerika fuqarosi 29 yashar umar Matin ekani aniqlandi klubga to'pponcha va avtomatik qurol bilan kirgan otishma paytida klubda 300 gacha odam bo'lgan Matin yetib kelgan politsiya bilan o'q almashib o'ldirilgan rasmiylarga ko'ra u dayishga xayrixohligini bildirgan ayni tergovchilar Matinning daish bilan aloqasini tekshirmoqda amerikadagi musulmon tashkilotlar jinoyatni qattiq qoralab matbuotga bu voqeani ortiqcha hissiyotlarsiz yoritishni tavsiya qildi avval barcha dalillar o'rtaga chiqsin nima bo'lganini tergovchilar ayon qilsin yaxshiroq anglab yetaylik dedi markaziy florida islom jamiyati prezidenti imom muhammad Musri. daish Arlandodagi otishma uning ishi ekanini davo qildi yakshanba kuni livan poytaxti bayrutning tijoriy rayonida kuchli portlash yuz berdi voqea iftorlik paytida shaharning verdun mahallasida sodir bo'ldi o'sha yerda joylashgan blom banki qattiq zarar ko'rgan qurbonlar yo'q bir odam jarohat olgani aytiladi bombani kim portlatgani ma'lum emas so'nggi yillarda shaharda bir necha xuruj sodir etilgan ayrim tahlilchilar buni qo'shni suriyadagi urush bilan bog'lamoqda bangladesh politsiyasi mamlakat bo'ylab maxsus reydlar paytida 3 kun ichida besh mingdan ziyod odamni hibsga olib ularni turli jinoyatlarda gumon qilmoqda ular orasida 85 besh jangari bor politsiyaning bildirishicha qo'lga olingan har bir odam muayyan jinoyatda ayblanmoqda reydlar bangladeshda ozchilikdagi diniy guruhlar va dunyoviy faollarga qarshi zo'ravonlik kuchaygani munosabati bilan o'tkazilgani aytiladi o'tgan yil boshidan beri turli jinoyatlar oqibatida o'ttizdan ortiq odam o'lgan jumladan blogerlar besoqolbozlar huquqlari faollari nasroniy va hindular ko'piga daish qo'l urgani ma'lum payshanba kuni esa qora dori savdogarlari va jangarlarga qarshi harakat qilgan yuqori lavozimli politsiya rasmiysining rafiqasi pichoqlab o'ldirilgan o'tgan hafta daish hindular ibodatxonasining xizmatchisi keksa hindu ruhoniysi va nasroniy savdogarni o'ldirganini davo qilgan yevropa futbol uyushmasi angliya va rossiya ishqibozlari fransiyada tartibsizlik qilishda davom etsa bu ikki mamlakat terma jamoasi yevropa chempionatidan chetlashtirilishi haqida ogohlantirdi shanba kuni marsel shahrida rus va britan fanatlari stat velodrom stadioni va uning atrofida to'qnashib o'ttiz beshdan ziyod odam jarohat olgan ikki terma jamoa o'rtasidagi o'yin biru bir hisobi bilan yakunlandi o'yin so'ngida rus ishqibozlari inglizlar o'tirgan tomon yurib ularni qochishga majbur qildi fransiya ichki ishlar vaziri bernard kaznevning aytishicha marselda bo'lgan voqea ortiq takrorlanmasligi kerak bunga mahalliy mutasaddilar ham jamiyat ham futbol muxlislari ham yo'l qo'ymasligi kerak zo'ravonliklarni mast holatdagi to'dalar boshlab bergan deydi u shanba kuni Nitsa shahrida esa mahalliy fanatlar shimoliy irlandiyaliklar va polshaliklar bilan lilda esa germaniyaliklar ukrainlar bilan mushlashgan. ichki ishlar vazirligi mahalliy rasmiylardan o'yin kunlari arafasida va o'yin kunlari alkogol savdosini cheklab qo'yishni so'radi uefa zo'ravonliklarni qoralab futbolda bunday harakatlarga o'rin yo'q deydi tashkilot qanday jazo choralari ko'rganini seshanba kuni ma'lum qilishi kutilmoqda payshanba kuni lans shahrida angliya va uels o'yinidan oldin britaniya hukumatı xavfsizlikni ta'minlash uchun fransiyaga yordam tariqasida o'z politsiyachilarini yuborishni taklif etdi amerika ovozi bugun sizlar uchun tayyorlagan xabarlar to'plami mana shulardan iborat edi men odil ro'zaliyev xayr salomat bo'ling